Ha jo'ra qanday bo'lyapti? Böyle mana shu yangi yildan boshlab umuman to'xtataman, ichmayman deyapsanmi? O'tgan yil ham shu gapni aytding, Omar. O'tgan yil ham shu gapni aytding sendanmi? Mana yana 1 yil bo'ldi mana. Endi bu safar yo'q, aniqmi? Mana qara, mana 31da mana oxirgi marta ichaman bo'ldi. Shu bilan ichmayman deyapsanmi? Ertasi kuni yana 1-yanvar ham bayram kuni, Omar. Shu bilan yana 5 kun dam-ku. 5-gacha ichasiz yana. Shu bilan 14-yanvar erkaklar kuni keladi. Unda bunga ichmasa bo'lmaydi, uni ham qoqasiz. Ha, o'tgan yil ham shunday bo'ldi. Yana bir ikkita tam yo'q bo'ladi, shu bilan fevral oyi ham keladi. Fevralga ham bir ikkita bayramchilar bor. Ha, 14-fevral sevishganlar kuni. To'g'ri, yoshlikda qilaydik buni. Endi bahona bo'lsa bo'ldi-ku sizga. Bahona bo'lsa bo'ldi. Qoqasiz. Yo, aroli qoqasiz, ha, xayolni buzmang. Shu bilan keyin yana bir ikkita tug'ilgan kun yo'q bo'ladi, shu bilan bahor ham keladi keyin. Bu yoq 8-mart, Navruz, ketdi, qoqa-qoq, sola-sol. Keyin shu bilan sekin havolar isishni boshlaydi, pival sezoni boshlanadi. Ha, 2 bakal ichsa qilmaydi deb keyin bo'linib har kun shu ahvol. Qarabsizki, shu bilan keyin yana sekin dekabr yana yangi yil. Jo'ra. To'g'risida o'zing ham zerikding shu hayotda. O'zing ham zerikib ketding, Omar. Lekin baribir har yil lekin taslim bo'lmaysan. Böyle şu yil tashiyman deysan, shu yil tashiyman. Bilasam, o'zingga o'zing va'da berasan-ku. Nima uchun bilasam? Chunki shu boshqalar ishonmay qo'yganda. Sen mana uydagilaring, har doimgi ahvol deydi. To'g'risini aytayman, men ham senga ishonmayman. Lekin bilasam, nima uchun gapiryapman? Baribir do'stim sendan Omar. Die, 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 die.